Yoshlar bandligini ta'minlash, ularni tadbirkorlikka keng jalb etish, aholi orasida uchrayotgan muammoli masalalarga yechim topish, yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash dolzarb masala. Hududlarda yoshlar bilan uchrashib, ularning mavjud muammo va takliflarini o'rganilyapti. Bandligini ta'minlashiga ham yaqindan yordam berilyapti. Navoiy viloyat prokurori 2 sektor rahbari tomonidan olis hududlarga chiqqan holda yoshlar bilan shaxsan uchrashish va ularning mavjud muammo va takliflarini o'rganish, yoshlarning ilm va tarbiya olishi, hunar egallashi hamda bandligini ta'minlanishida yaqindan yordam berish maqsadida yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazish amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Viloyatning Qiziltepa tumanida o'tkazilgan prokuror va yoshlar uchrashuvida ham yuqoridagi kabi bir qator murojaatlar eshitilib, ularga amaliy ko'mak ko'rsatildi. Tumanning Farovon istirohat bog'ida bo'lib o'tgan yoshlar bilan muloqotda ish bilan ta'minlash hamda imtiyozli kredit olishda yuzaga kelgan murojaatlar batafsil o'rganib chiqildi. Uchrashuvda 75 nafar yoshlar ishtirok etib, 14 nafar yoshlardan turli masalalar bo'yicha 15 ta murojaatlar kelib tushdi. Xususan, Bashir mahallasida istiqomat qiluvchi Gulirona Sunnatullayeva Qiziltepalik yoshlar nomidan murojaat qilib, ularga ajratiladigan kredit turlari, kasb-hunarga o'qitish tizimi bilan qiziqdi. Istixona tashkil qilishda kredit berish masalasini ko'tardim va o'sha zahoti juda ham xursand bo'ldim. Banklarga tegishli tashkilotlar aytib hal qilib berishdi. Ana endi tadbirkorligimni boshlayman. Uchrashuvda kelib tushgan murojaatlarning 9-tasi bandlik, 3-tasi kredit olish, bittadan maktabgacha ta'lim tashkiloti tashkil etish, moddiy yordam va gaz baloni bilan ta'minlash masalasida bo'lib, 2-tasi joyida hal qilindi va 13-tasining ko'rib chiqilishi nazoratga olindi. Gulzoda Hakimova ham Navoiy davlat pedagogika institutida maktabgacha ta'lim yo'nalishida tahsil oladi. U o'z mutaxassisligi bo'yicha tadbirkorlik faoliyatini yuritishni maqsad etgan. Bugun uning qilgan murojaati e'tiborsiz qoldirilmadi va kredit ajratish choralari ko'riladigan bo'ldi. O'zimizda uyimizda oilaviy bog'cha ochmoqchiman. Bu bog'chada asosan qishlog'imizdagi bolalarni tarbiyalash va oliy va o'rta ma'lumotli ayollarni ish bilan ta'minlamoqchiman. Viloyat prokurori mutaxassislarga topshiriq berdi. Ular uyimizga borib, sanitariya gigiyena qoidalarini ko'rib, oshxona, bolalarga asosan bo'ladigan xonalarni tekshirib, sizga albatta yordam beramiz deb aytishdi. Shuningdek, uchrashuv davomida aholi bilan sayyor qabul ham o'tkazildi. Unda 91 nafar fuqarolar ishtirok etib, 13 nafar shaxslardan turli masalalar bo'yicha 18 ta muammolarni hal etish haqida murojaatlar kelib tushdi. Kelib tushgan murojaatlar asosan sog'liqni saqlash, yo'llarni ta'mirlash, oziq-ovqat va moddiy yordam berish, bandlik, ichimlik suvi, maktab ta'limi, nafaqa ajratish, issiqxona qurib berishga oid masalalarga taalluqli bo'lib, ahamiyatli suvlarning aksariyati shu yerning o'zida hal etildi. Uy ta'mirlash, gaz o'tkazish masalalari bo'yicha sayyor qabulga keldim. Viloyat 2 sektor tashabbusi bilan Navoiy viloyat xotin-qizlar tadbirkorligi markazi tomonidan kambag'allik ro'yxatida turgan oilalar vakillari bo'lgan xotin-qizlar 24 xil yo'nalish bo'yicha o'quv kurslarida kasb-hunarga o'qitilgan edi. Sayyor qabul davomida ushbu kurslarni tamomlagan 10 nafar xotin-qizlarga ham sertifikatlar topshirildi va ular shu kunning o'zida o'zlari yashab turgan mahallalardagi tikuvchilik sexlariga ishga joylashtirildi.